musulmonlarni o'rtasidagi iymoniy birodarlik bu aloqa doimiy va abadiydir tirikligida borib yaxshi yomon kunida yonida turib yordamchi bo'lasiz muammolarni hal qilishga ko'makchi bo'lasiz o'lib ketgandan keyinchi yana aloqa uzilgani yo'q parvardigoh bizlarga dunyoda hasanot bergin oxiratda ham hasanot bergin va o'zingni azobingdan saqlagin deganizda biz deganda de, o'tib ketgan birodaringiz ham bo'ladi shularnichida duoni qarang robbana va parvadgor biz gunohimizni mag'firat qilgan va bizdan burun iymon bilan o'tganlarni ham mag'firat qilgan siz sizdan burun necha ming yillardan beri qancha musulmon o'tgan bo'lsa hammasini haqiga duo qilyapsiz qilmaganimiz bir kunda bir marhal qilamiza shu duoni qilmaganimiz har bittamiz avval o'tgan iymon bilan o'tgan kishilarni eslayapmiz demak iymoniy birodarlik bu tirikligidagilar bo'ladigan aloqa emas siz o'tib ketganingizda ham siz bilan biz o'tib ketganimizdan keyin ham orqamizda qolgan musulmonlar xuddi shu duoni qiladi demak bu aloqa uzilmaydi iymoniy aloqa iymoniy birodarlikda birxi bir aloqa bo'lmaydi bunday bir afzal aloqa mana shu narsani bolalarni qalbiga singdirishlik kerak bo'ladi